alhamdulillah bugungi kunda er xotin orasidagi munosabatda bo'layotgan muammolardan biri shuki er ishdan uyga kelganida ayoli uyda telefon yoki televizor bilan mashg'ul bo'ladi yoxud ayol erini ishdan kelishini kutib tursayu eri bo'lsa uyga kelishi bilan telefon yoki televizordan bo'shamaydi bunday sharoitda ular o'rtasidagi bog'liqlik qayerda qoladi axir ularning bir birlari uchun vaqt ajratishligi er xotinlik haq huquqlaridan emasmi kelinglar oilaviy hayotimizda er xotinlik haq huquqlariga rioya qilaylik